Mana kurkalar. Xudo xohlasa mana birinchi bosishi mana. Sotiladi mana xudo xohlasa mana shular yarim. Ochilganlar mana. Mana ochishni boshlagan mana. Mana jo'jalar mana. Ochishi yaxshi mana xudo xohlasa. Hammasi yaxshi xudo xohlasa mana. 4 tam chiqib qolsa, 3ta chiqadi. Xudo xohlasa hammasi yaxshi ochgan. Mana kurkalar mana xudo xohlasa har kuni bondatdan keyin mana don berib suv beriladi. Tashqariga olib chiqiladi mana. Oyoqlari yozilib, mana o't butlar yeb mana aylanib qolgan. Mana tuxumlari kurka mana. Mana hammasi mana. Boya aytganimdek, tashqariga olib chiqib boqilgandan keyin kurkalarning hammasi o'z joyiga kelib yotadi mana. Hammasi tuxumlari mana.